Puling chiqar. Puling chiqar. Aka, o'zi 7000 so'm pulim bor edi, moyka qilaman deb o'yladim. Qayerda moyka qilasan? Po'lat shaharchasidagi San moykasida moyka qilaman degandim aka. 7000 ga moyka qilib bo'ladi. Kim Qilsa bo'ladi, bo'ladi, qilib bo'ladi aka, aka. Qara, agar 7000 ga moyka qilinmasa, moshin kaliti menga berasan, tushundingmi? Tushundim, tushundim aka. Moyka qilsang ham, baribir lekin men pulim qolmagan. Baribir men ali cho'p ketib qo'ysin, Yetib tushundingmi? qo'yaman aka, aka. Tushunding-a? Tushundim, tushundim aka. Qara. Keling aka. Sozdayman seni, hozir shoshmay tur. Endi bunga bir pina sepib yuboring-da akajon. Men qornim og'rib qoldi, bir pina sepib yuboring. Qarang, bonusini ana endi 5000 so'm chiqamiz. Ana aka, mana 5000 so'mga 6000 so'm ko'rsatyapti. Ha? O'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin. O'zi menga o'tirasan, ichidan ali cho'p ketib qo'yasan. Yetib qo'yaman, yetib qo'yaman aka. Yuring, yuring. Rostdan ham qorning og'riyaptimi? Ha, ha, ha aka. E rahmat, yashang. Mana ko'rdingizmi 7000 so'mga mana Po'lat shaharchasidagi San Faronni moyka qilsa bo'ladi akajonim. Endi yetib qo'yasanmi? Ha, yetib qo'yaman, mashinani chiqarib olay aka. Bo'ldi, men qolib ketmay qara lekin. Yo'q, yo'q, yo'q aka. Hozir, hozir. To'xta, to'xta. To'xta, to'xta. Voy, Lubaga, ala cho'tga men olib boraman. Voy.